Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana bunaqa juda chiroyli oq krossovka, botinkamiz. Judayam качество si zo'r, кожа bu. Turkiyaniki. Razmerlari 36, 37, 38, 39, 40 to'liq razmerda bor. Qora rangidan sotuvdik, oqidan ham zakaz bo'ldi. Shundan oqidan ham oldik. Kelaverasizlar. Qora rangidan 36 razmerimiz bir dona qoldi. Oqdan полный razmer bor. 37 ikkita, ham 38 ikkita razmer ham bor. Kelaverasizlar. 36 dan 40 gacha hamma razmerlarimiz bor. Iroda Jazzline sizlarga zo'r tovarlar olib kelishni yana boshladi. Uyda savdo qilyapman. Telefon nomerimni qoldiraman. Kelib xarid qilishingiz mumkin. Mazza qilib kiyasiz.